12-iyul sanasi bilan Termiz avtobozorida Jitor, Kia K5, xullas boshqa sotuvdagi mashinalarni ham videolarni tayyorlaymiz. Like bosib qo'yurasizlar azizlar. Surxon Obzor kanali sizlarga yangilik ulashdan charchamaydi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Kia K5 dan video obzorimizni boshlaymiz azizlar. Ko'raverasizlar, sakadiskalar joyida, balonlari ham zo'r holatda turibdi. Keliklari yo'q variantidan. Qisqacha ko'rib o'tamiz. Pravek 30384. Qisqacha ko'rib o'tamiz azizlar. Ko'jinda shifol polik hammasi joy-joyida. K5 ning o'ziga yarasha ishqozlari bor. Kia K5 so'raganlar uchun maxsus bu videoni tayyorlab o'tyapmiz azizlar. Xullas, mashina ideal holatda. Mana zavodskiy plombalar hammasi joy-joyida turibdi. 21900 midi? 23000 deyapmiz. Xo'p. Oxiri 21900. Azizlar 23000 aytib turgan edi Termizlik og'amiz. Xullas 21900 bo'lsa baraka deb aytayapti egalari. Yana kelishaverasizlar. Birinchi qo'ldan kraskasi tozaligiga javob deb aytilayapti. Bemalol kelaverasizlar. Jitor so'raganlar uchun 20 necha yili? 2023 23 Jitor qorasidan azizlar. X70 Plus modeli. Qisqacha ko'rib o'tamiz. 7 kishilik crossover azizlar. Mana ko'raverasizlar. Kraskalari toza. Mana shunday knopka bosiladi. Mashinaning o'zi yopiladi. Orqa tomon. Ko'raverasizlar. Panorama lyuklar joyida. Mana 70 mingdan oshgan deyilyapti probegini. Xullas, Sony akustika, xullas mashina zo'r holatda. Buning bo'lish narxi qancha dedingiz? 19000. 19000 deyapman. 17900 oxiri beraman. Azizlar, 19000 aytilishi Surxon Obzor kanali obunachilariga 17900 oxirgi narxi deb aytilyapti. Istasangiz K5 savdo qiling, istasangiz Jitor X70 Plus savdo qiling. 20 talik balonlar joyida, yangi holatda, sakadiskalari ham joy-joyida. Bularning variant ajdoniyasi qanday? Iloji boricha narxi yetmagan nomga o'tkazib bersa, mikroqarz bersa bo'ladi. Yetmaganiga mikroqarz bo'ladi deyapti. Iloji boricha naqdga sotiladi yoki boshqa mashinaga barter bormi? Mashinasini hisoblatamiz, hisoblab olamiz. Boshqa mashinaga barter bor. Ikkalasiga nomer qoldiraman, ayting. 94lik 94 kodi bilan 675 675 82 76 76 76 raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. 2023 ga 2025 oq rangdagi Cobaltlar ko'rsatib turamiz azizlar. Bunga metan, unga propan qo'yilgan, ha? Kraskalari tozami? 23 birinchi obzor qilib o'tamiz azizlar. Avtomat korobka 67083 km yurgani mashinaning. Poliklari bor, chexollar qoplanmagan. Chexollar aka orqada yangi turibdi. Kursda. Chexollar bor orqada. Demak, tayyorda mashina. Metanlar joyida. Demak, chexollar qo'yib beriladi. Zapasnoy balonlar bor, ha? Tushmagan joy. Gap yo'q. Balonlari yangi ekan. Mana ko'raverasizlar. Motorni aks etgan e'tibor berasizlar azizlar. Ko'rishlaringiz mumkin. O'g'a 23 ta necha deymiz? 25 kelishtirib beramiz. Xayri bor, ha? Bor. Bunga ishonchnoma beriladimi, yo'qmi? Beriladi. Genam Hujjatda muammo yo'q, ishonchnoma berilar ekan. Generalni ham beriladi. Xullas, savdo qilaverasizlar. Taqalganini ayting buni. 22 ga bermadim. 122 millionga berilmagan. 23 ta bo'lsa beramiz. 123 ta bo'lsa baraka. 2025 propanlari bor, oq rangdagisidan Cobalt olaman deganlar bo'lsa, kraska tozami? Qayerda mashina? Ikkovi ham Termiznikimi? Ikkalasi ham Termiz mashinasi. Cobaltlarni 25 dan. Bu style'da, style'da manaman deganlar uchun 61 mingdan oshgan yurgani avtomat korobka, chexol poliklari bor. Tarpetga chexollar bor ekan. Xullas, mana azizlar qisqacha ko'rsatib o'taman. Propanlari bor, 15 talik balonlari joyida. Xullas, mana ko'rishlaringiz mumkin, zavodskiy plombalar hammasi bor. Demak, 25 ga qancha baho qo'yamiz?
O'zi 45 deyapsiz, kelishdi. 45 aytilishi. Bugun Termiz bozorida necha ko'tardi? 40 qildi bu. 40 ga bitmagan, ha? 41 mi? Nechiga bitadi? 41 ga bitkazsak-chi. Og'a, naqdga. 42 mi? Buni demak komplekt chixonlar hammasi bor-a bunda? Tayyor. Tayyor, ha? Variant qanday? Yillik 60 million puli bilan puli borga bitami yo'qmi? Bitadi aka. Qolgan kutishingiz ham bormi yo'qmi? Shunday. Ishonchnom bilan beriladi. 1 oy yarim oy kutiladi. Kutiladi. Auksion nomerida turibdi. Aha. Ishonchnom ham beriladi, gap yo'q. Demak, egalari nomerni qoldiraman. Istasangiz 23 ta, istasangiz 25 ta savdo qiling. Nomeringiz 93 kodi bilan 122 3 ta 2 88 71. 88 71 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Surxon Abzor kanalidan ko'rdim desalaringiz, kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Oq rangdagi Gentra'dan minaman deganlar uchun Surxondaryo viloyati Angor tumanining mashinasini ko'rsatib o'taman. Kraskalari toza, yili 2023 azizlar. Qisqacha ko'rib o'tamiz. Balonlari yangi holatda ekan. Yana ham ustangiz bilan kelib tekshirib olaverasizlar. Propan balonlar uстановка qilingan, xullas. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Zavodskiy plombalari turibdi. Azizlar, poliklar bor, chixonlar qoplanmagan, abagresidinlar joyida. Xullas, mashinaning mana ichki tomonlarini ko'rsatib o'taman. Mana Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Og'a, buni yurgani qancha edi? 60 ming probeg. Demak, yarim kurukdan oshibdi. Qancha deymiz buni? 145 aytilishi, yili 23. Klient qochirmay kelishtirib aytavering birdan, og'a. Chunki 40 dan nechiga? 40 dan pastiga. 40 dan pastiga bitadi, nasib bo'lsa. 140 milliondan demak, xayri bor. Buning varianti qanday? Faqat naqdga. Hozir. Azizlar, Yangi Cobalt bo'lsa barter qilamiz. yangi Cobaltga barter bor deyilyapti. Ishonchnoma berasizmi? Hujjatda muammo yo'q, ha? Nomeringizni ayting. 70lik 70 kodi bilan 023 023 19 90 19 90. 90 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Surxondaryo Angorda mashinasi. Azizlar, qora bayir so'raganlar uchun, ya'ni qora Gentra'dan minaman deganlar uchun metanlari bor pokoleniya yili 22 Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanining mashinasi, balonlari ham zo'r holatda turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Tonirovkalar hammasi ruxsati bor, ha? Mana ko'rishlaringiz mumkin azizlar. Like bosib qo'yaverasizlar. Xullas, mana qisqacha video obzor qilib o'taman. Avtomat korobka mashina, ABG-sidan bor, chixol poliklari joyida, vid registratorlari ham bor. Probeg necha ekan? Yurgan. 60 ming? 60 ming probeg. Mana ko'raverasizlar. Qora Gentra so'raganlar juda ham ko'p mendan. Mana azizlar, sizlarga ideal holatdagi to'g'ridan-to'g'ri egadanmi? Egadan. To'g'ridan-to'g'ri egadan xarid qilaveradi. Demak, Dehqon akajon. dehqondan, ha? Og'a, necha belgilaymiz? 22 qora Gentrani. 135 deyapmiz, xudosi ustiga kelishamiz. 135 dan xayri barakasi bor, ha? Podpischalaringizga Gap yo'q. sog'liq beramiz. Surxon Abzor obunachilarga albatta chegirmalar kelishtirib beriladi. Motor ochilmagani? Yo'q, motor moylari hamma narsasi hammasi moylari hammasi. Vaqtida almashtirilganda, Ha, vaqtida. Gap yo'q. O'zimiz bir qo'l o'zimiz qarab haydab yuramiz aka. to'g'ridan-to'g'ri birinchi bo'ldi. Birinchi qo'l aka. Buni varianti bormi yoki faqat naqdga deysizmi? Va iloji boricha Naqdga pul zarurligi uchun sotilyapti. Nomeringiz 93 762 93 kodi bilan 762 89 89 10 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Xullas, Surxondaryo Muzrabotda mashinasi. Xullas, sizlar nimaingizdan kelsa kelishib chiroyli qilib. Surxon Abzor obunachilarga chiroyli qilib beramiz deb aytyapti, gap yo'q. Like bosib, Gentra olaman degan tanishlaringizga bu videoni albatta yuborib qo'ysalaringiz bo'ladi. Azizlar, ikkita Gentrani bir joyda obzor qilib o'taman. Surxondaryo Termizda mashinasi, ikkalasini ham yili 23, ikkalasini ham lyuki bor. Metan propan. Ikkovida hammi. Ikkalasiga ham propanlar uстановка qilingan, malibu barlar bor. Chexol poliklar, video registrator, antiradar, xullas hamma narsasi joy-joyida. Mashinaga qilinish kerak bo'lsa, mana nima
qilinish kerak bo'lsa, hammasi qilingan. Pioner magnitofonlar joyida. Probeg necha edi bunda? 24 ming probeg. Mana Malibu rullar hammasi joy-joyida azizlar. Xullas, qisqacha obzor qilib o'tamiz. Bagajni ham ko'rsatib o'taman. Endi qora jentralarning ham o'ziga yarasha ishqibozlari bor azizlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, katta kolonkalar. Hammasidan zo'ridan qo'yilgan. Zapasnada bormi? Propan tabletka bor, ha? Nechtalik propan? 48 talik propanlari joyida. Demak, unisini ham bir aytib o'taylik, keyin narxini birdan aytamiz-da. Bunisi shayda degan qisqa haydagan. Ko'rishlaringiz mumkin azizlar buni. Bu ham Termiz mashinasi. 23. Shayda degan qisqa haydagan. O'g'a efirni beliga tepyapsiz. Qiz bo'lar ekan. Azizlar, ayol kishi haydagan deb aytilyapti. Bunga ham mana Malibu barlar qo'yilgan, video registratorlar, chexol bo'liklari joyida. Bunisini monitori bor ekan. Xullas, bunda ham rullar qo'yilgan. Qarang, buni probegi necha? 32 ming probeg. Xullas, bunisiga qancha baho qo'yamiz, bunisiga qancha baho qo'yasiz? Bunisi 175 deyilyapti. Bunisi 165 deyilyapti. Taqilganini ayting. Eko ham kraskasi toza. Klient Kelishtirib beramiz, sizda aytib kelsa. Bunisini 170 qilib beramiz, bunisini 160 qilib beramiz. 160 ga 170 qilib beriladi deb aytilyapti. Xullas, egalar raqamini aytib o'taman. Bemalol qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. 99 kodi bilan 775 42 77 77 raqamga. Ikkinchi raqamimizni ham yozib oling. Aytavering. 94lik Hop, 261 56 56. o'sha raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Bular 130 million. Kraskalari qanday? Kraskasi toza mana, polni navaro. Ikkita 24 oq kobalt ko'rsatib o'tamiz. Bunisiga stop faralar qo'yilgan. Xullas, bilet motordan aksiyga e'tibor berasizlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kraskasi toza. Kraskalari toza mashina. Qisqacha ko'rib o'tamiz. 52135 probeg azizlar. Chexol qo'laklar joyida, mana ko'raverasizlar. Pioner kolonkalar joyida. Xullas, propanda bu. Necha dedingiz buni? 135 deyapti, 33 qilib beramiz. 133 qilib beriladi deb aytilyapti. Kelishaverasizlar bemalol. Narigisini ko'raylik. Azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bunisi bu ham Termiz mashinasi, sakadiskalar joyida. Balonlar radnoy-da. O'rtacha bo'ladi radnoy. Bu metan. Ozgina pitnosi. 78678 probeg, ozgina pitno bor deyilyapti. Poliklar bor, chexolda qoplanmagan, avtomat korobka. Og'a, metan dedingiz-a buni? Ha, bu metan. Metani bor ekan, yili 24. Necha deymiz buni? Buni 130 million deyapsiz, kelishtirib beramiz. 130 aytilish kam bor, a? Ozgina pitnosi bor. Taqalganini ayting buni, kelishtirib. 128 million. 128. Naqd variant qanday? Ikkilamchi. Naqdga yo ikkilamchi Variantga sotiladi. yo'q. Ko'rasizlar. Hujjatda muammo yo'q. Umuman. Telefon nomeri? nomeringiz. Nomeringizni 94 261 Hop, 56 56. mana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasiz. Azizlar, 2023 64 ming yurgan Metanda. metandagi oq kobalt balonlari mana yumshoq yangi balonlar qo'yilgan. Kraska tozami bunda? Qayrida? Kriloda bor deyilyapti. Qayerda mashinasi? Termizmi? Termiz mashinasi. Mana ko'rasizlar. Monitorlari bor ekan, tanir ruxsatlari bor deyilyapti, video registratorlari bor, xullas, qo'liklari bor, chexollar qoplanmagan. Biz obunachilarga chexol bonus qilib berasizmi? Ha, o'g'a. Sizda aytib kelsa 20 ta benzin ham 20 ta benzini ham bonusga Surxon Abdur obunachilariga. Naryoqda mana ikkita kobalt ham obzor qildik. Surxon Abzordan savdosi bitadigan bo'lsa, nechaga bitishidan qat'iy nazar 20 litr benzini bilan yaxshisidan qo'l nima deydi? Bir komplekt chexol mashinamizga bonus qilib beriladi. sizni nomingizni aytib kelsa. Mana ko'rasizlar, Surxon Abdur obunachilariga faqat. Xullas, bunga necha deymiz taqalganini? 127 deyilyapti. Kam bor kelishtirib beriladi. Egasining raqami 94 kodi bilan 261 56 56 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilaverasizlar. 2021 bitta Kriloda kraska bor deyilyapti.
Lyuklari bor varianti. Mana Amerikanka Optra fara 909 mejgar pultmidi? Mana ko'rishlaringiz mumkin. Azizlar, xullas qisqacha ma'lumotlar aytib o'taman. Polni shumka bo'lgan deb aytilyapti mashina. Avtomat korobka mashina, poliglari bor, chexollar qoplanmagan, abigresida bor. Probeg necha ekan? 160 mingdan oshgan yurgani. Azizlar, 1,5 ko'rik probeg. Qayerda mashinasi? Surxondaryo Jarqo'rg'onda mashinasi. Gentra tiniq turibdi. Bemalol ustangiz bilan kelib tekshirib olsalaringiz bo'ladi. Og'a, necha aytamiz buni? 120 aytilish, ha? Taqalganini ayting buni. Zapasida tushmaganmi? Bu ko'rsatib yuboring. O, mana yangi holatda ekan. Taqalganini ayting. 120 Kristallik metallar joyida. Metallari bor. 90 talik. 90 talik. 4-pakalini zo'r qo'ydik. Motor korobka ishlashi zo'rmi? Ishlashlari zo'r deyilyapti. Keyin beriladi. Ishonchnoma beriladi. Bunga variant qanday? Bir yillik 60 million puli borga. Bank boramiz. Kiriz bank. Cobalt borlarga almashtiraveramiz. Gentraga barter bor. Telefon nomeringizni ayting. Cobalt'da borlarga barter bor ekan, Gentraga barter yo'q. 97 kodi Gentraga ham bormi? 97 kodi bilan 786 94 raqamga qo'ng'iroq qilib Surxon obzorda ko'rdim desalaringiz kelishtirib berishadi. Kia K5 qorasida minaman deganlar uchun ajoyib ko'rinishdagi Surxondaryo Muzrobodda mashinasini ko'rsatib o'taman azizlar. Mana mashina yangi holatda turibdi. Kraskalari toza, yili 25. Hali yurgani 10 mingga ham yetmagan deb aytilyapti. Qisqacha ko'rib o'tamiz. Mana panoramaliklar joyida. Salonxonatlarni ham ko'rsatib o'taman. Mana salonxonatlari, ko'jinda chexollar. Panoramaliklar joyida. Xullas, mana ko'rishlaringiz mumkin. Salon holatlarini 7643 kilometr mashinani yurgani. Azizlar, xullas mashina yangi holatda. Benzindami? Benzinda. Egalari 320 million so'm aytayapti. Kam bor, kelishtirib berilar ekan. Batafsil ma'lumotlar uchun qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomeringizni ayting. 33 kodi bilan 963 14 raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilaverasizlar. Muzrobodda mashinasi azizlar. Ko'rasizlar. Azizlar, Gentralarni oqidan minaman deganlar uchun yil 2023 908 mejgar pultlari ham joy-joyida, xullas tayyor holatdagi mashinani ko'rsatib o'taman. Xaridorlar uchun Malibu rullari ham qo'yilgan ekan. Mana ko'raverasizlar. Mashina tiniq, 15 talik balonlar yangisidan qo'yilgan. Kraska toza. Kraska asli toza. Hamma tomon polni shumka bo'lgan deyilyapti. Mexanika ekan azizlar, avigirsidanar joyida, chexol, poliglar, torpedga chexol, video registrator, Malibu rul, xullas hammasi joy-joyida. Probeg necha? 37 ming? 37 ming probeg hech qancha emas azizlar. Demak, metallari bor. Zavodskiy plombalar turibdi, ha? Hamma joyi zavodskiy. Mana ko'rasizlar. Necha aytamiz? 128 savdosi. 128 million Savdosi. kam bor, ha? Taqalganini ayting. 23 chistый. Aha. Oynalar sonsiz salon osvejeniasi ham bo'lgan, hamma narsasi bo'lgan. Tayyorda, ha? Tayyor mashina, olib minib zavodga ketadi. Bolachalarigacha bor. O'zini zavodskiy kaltini ham zapaskasi yangi turibdi. Zapaslar, ha? Demak, ishonchnoma beriladimi xaridorga? Beriladi, ha? Yangi chiqadi. Buning varianti bormi, yo'qmi? 2 oy uzog'i, puli ko'proq Kuchi bo'lsa, bor, ha? 2 oy kuchi bor. Telefon nomeri qoldiramiz. 99 99 kodi bilan 094 094 95 95 94. 94. Oxiri ham 94, ha? Albatta. O'sha raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yana nechta mashina bor sotuvda? Mana bu bilan Keling. Qoramidi? Darkman. Darkman Blue. Mana yerda, Krilo. Demak, yili necha? 24. Yili 24. benzinda. Aha, benzindagi Cobalt, balonlari yangi ekan. Kraskasi toza, vakuum bor faqat. Archa bo'landa. Shu yerda bitta vakuum, ha? Boshqa joy zo'r.
Qisqacha ko'rib o'tamiz azizlar. 27343 probeg, avtomat korobka. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Video registratorlar bor, tarpetga chixollargacha qilingan, xullas mashina tayyor. Og'a buni nechga beramiz? Nechga beramiz? 128 deyapmiz, 24 ga 24 chiroyli narxda qilib kelishtirib beramiz. Demak, 128 dan ancha kam bor, ha? Bor. Yo'q, ko'raverasizlar. Bu benzinda? Bunisi qanday rang? Bu ham Darkmanmi? Bu ham Darkman blue. Yili. 24. Bu ham 24 mi? Nima rasxod qilingan mashina? Propani bor. Hop. Propan balonlar qo'yilgan. Demak, chixollar qoplanmagan, ha? Bitta chexol bor. Chixol bonusga beriladi. Surxon Abdurobov narxlariga. 34794 probeg. Poliglar bor, chixollar bonusga beriladi, tarpetga chixollari bor. Propan. Necha? 4-paketli. 4-paketli propanlari bor, balonlari yaxshi holatda. Qarilgan, chizilgan joyi yo'q. Ko'raverasiz, kraska toza. Buni necha berasiz? Buni 132 debdan savdosi bor. Kelishtirib beraman. 132 dan kam bor. Bor. Variant bormi yo'qmi? 2 oy kutish. 1-2 oy kutishi bor. Uzoq. Azizlar, like bosib qo'llab turaverasizlar. Egalarining raqamlarini aytib o'taman. Nomer qoldiramiz. 99 kodi bilan 094 95 94 mi? O'sha raqamga qo'ng'iroq qilib, bemalol savdo qilsalaringiz bo'ladi. Bank orqali ham bo'ladi. Birlamchi, ikkilamchi naqd 2 oy kutishigacha. Ko'raverasizlar azizlar. Shunaqa usullarda mashina sotiladi. Azizlar, Cobalt so'raganlar uchun 25 ga 23 ni obzor qilib o'tamiz. Mokr asfalt rangdagisidan. Xullas, propanlari bor. Kraskasi qanday bunda? Kraskasi toza deyilyapti. Mana ko'raverasizlar. Balonlari yangi holatda ekan, 15 talik. Orqa stoplar almashgan. Ko'raverasizlar. Avtomat korobka mashina 51 mingdan oshgan probeg, mana ko'raverasizlar. Qo'liqlar bor, chixollar joyida, mana monitorlar bor. Motorni aksetga meteor berasizlar. Buni necha qo'yamiz e'longa? 125 bo'lsa beraman oxir. 25 oxir, ha? Oxir shu. Ishonchnoma beriladimi yo'qmi? Beriladi. Hujjatda muammo yo'q, ha? Muammo yo'q. 25 ta ham qisqacha aytib o'taylik. Ikkalasi 4 ta yangi balon, gaz fan. Azizlar, mana oq rangdagisidan oling xohlasangiz, mokresidan olsangiz bo'ladi. Egalari bitta odam. Bunga metan propan. Yo'q, u benzinmi? Benzinda, ha? Balonlari yangi holatda ekan, qisqacha ko'rib o'tamiz. Qisqacha ko'rib o'tamiz azizlar. Tonirovka ruxsatlari bor deyilyapti. 14574. Chixol poliklar joyida. Xullas, oladiganlar bo'lsa, oq rangdagi Cobalt yili 2025 yili. Oladigan xaridor istasa metan, istasa propan qo'yib olaveradi. Buni necha deymiz 25 da? 44. Taqalganimi yo xayri bormi? Naqd desa xayriga yana bir. Xayriga ham o'tiladi yana ham azizlar. Allohga chiqaverasizlar. Uydan ham mashinalar bor, boshqa mashinalar. Qayerdansiz? Termiz? Sherobodmi? Azizlar, Sherobodda yana mashinalarning izi bor ekan, Allohga chiqaverasizlar. Nima mashina bor uyda? Sentra bor, Cobalt bor, bundan mashina. So'raganlarga hammasidan bor deyilyapti. Nomeringizni ayting. Azizlar, Allohga chiqaverasizlar. 99 kodi bilan 566 22 22 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Surxon Abzorda ko'rdim desalaringiz, og'alarimiz kelishtirib beradi. Ko'raverasizlar. Azizlar, oq rangda Cobalt ko'rsatib o'taman. Yil 2024 Surxondaryo Termiz mashinasi. Orqa kapot dedingizmi? Qayerda dedingiz? Orqa kapotda, oldi kapotda sepilgan joyi bor deyilyapti. Balonlar o'rta holatda ekan. Mana qisqacha ko'rsatib o'taman. Ravonmi yo? Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ravon qilingan azizlar. Qisqacha salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Tonirovka ruxsatlari bor. Polni shumka bo'lgan mashina 293 ming.
Probek. Mana. Psixologlar bor, ma'naviy barlar joyida. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Video registratorlari ham bor ekan. Xullas, kusholkalar qo'yilgan, mashinaga ishlov berilgan, tonirovka ruxsatlari bor. Mana, metallari bor-da, ha? Mana ko'rishlaringiz mumkin azizlar, metallari joyida. Motor korobka ishlashi zo'rmi? Hech qanaqa hozir atkaz qilayotgani yo'qmi? Necha baho qo'ymoqchisiz 24 ga? Og'a, old orqada sepilgan joyi bor ekan. Necha deymiz? 130 aytilishi. Lekin ha, klient qochirmay birdan bo'lishini aytaveraylik, chunki narx tushib boryapti-da borgan sayin. O'tgan kuni ham Qashqadaryoda edim. Azizlar 130 million aytilishi kam bor, ishonchnoma beriladimi? O'zim nomim beriladi. Strashniy emasmi? Hujjatda muammo yo'q, unaqa strashniy udari ham yo'q deb aytilyapti. Xullas, kelishtirib beriladi, ishonchnoma ham berilar ekan xaridorga. Buning varianti qanday bo'ladi, o'g'a? Masalan, 50-60 million bersa kutishi bormi u yog'ini? Yo'q-a? Kiritmoqchi bo'ling. Ha, tushunarli. Demak, pul zarurligi uchun sotilyapti. Varianti yo'q. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan 367 98 raqamga qo'ng'iroq qilib, Surxon Obzor kanalida ko'rdim desalaringiz, og'amiz kelishtirib beradi, mana ko'rasizlar. Cobalt so'raganlar uchun Surxondaryo Angorda mashinasini ko'rsatib o'taman. Yili 2020. Balonlar yangi qo'yilgan deb aytilyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Orqa tomonlariga ham e'tibor berasizlar. Metan zapasnalar bormi? Mana. Propanni tabletkasi ham turibdi ekan, ha? Bu nima xaridorga farqi yo'q, qo'yib berilaveradimi? Yo'q, shunday ketadi xolasa. Ish turishiga. Xolasa metanni yechilaydi. Gap yo'q, mana ko'raverasiz. Kraskasi qanday? Kraskasi shu nari tomonda. O'ng tomonda ikkita eshikda kiriloda. Ko'raverasizlar. Aha. Az ko'ramiz ichkari tomonlarini. 155 mingdan oshgan probega azizlar chexol bo'laklari bor, mexanika, Cobalt. Motorni aks etgan e'tibor berasizlar. Sultanlar joyida turibdi. Sultanlar joyida turibdi. Ya ortda yo'q. Keyin mana bu yerda hozir ketmasi bor, mana bu yerda. Oldi tomonda. Ha, siyib bo'ldi. Shu yerda bor. Aka, buni qancha aytamiz? 20 oq Cobaltda. 96 deyapsiz-da. 96 aytilish bu. Kelishamiz. Xo'p. Klient qochirmay birdan bo'lishini yaqinlashtirib aytavering, chunki narx tushib boryapti-yu borgan sayin. Ha, kelishamiz masalan. Kam bormi? Kami bor. Ishonchnoma beriladimi xaridorga? Hamma narsa. Xolasa bank xola. Yo'q, varianti bor. Kelishsa bo'ladi. Million puli bo'lsa, Kutishi ham bor, ha? shu ham bor. Mana ko'rasizlar azizlar. Telefon nomeringiz? Yilliklik Yillik kodi bilan 778 778 47 77 raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilaverasizlar. Yili 20 oq rangdagi Cobalt. 21 ga 22 oq Cobalt ko'rsatib o'tamiz. Bitta eshigida sepilgan joyi bor deyilyapti. Metallari bor ekan. Xullas ko'raverasizlar, 15 talik balonlari joyida. 4 ta pachka diska bor. Pachka balonlari, diskalari joyida. Qayerda mashinasi bu? Seni shaharniki. O'zimizdan bitami hujjatlari? Hamma hujjat o'zimni. Termiz mashinasi deyilyapti. Shart emas. Mana ko'rasizlar. Bu nimaning bari bu, oddosh? Rul bar, monitor hammasi. Mana ko'rasizlar, monitorlar joyida 176 ming probek. Yili necha dedingiz? Mana monitorlari bor. Ko'rasizlar. Qarang, 12 million puli borga 3 million 600 dan chiqadi. 12 million so'm bilan xarid qilish ham mumkin ekan. Necha yil chiqadi 3 million 600 dan? 5 yilga 3 million 600 dan chiqadi. Xo'p, Mashina narxi 105 million bersa beramiz. 105 taqilganimi? Ha. Barter ham bor. Dayvo bo'lsa hisobga olamiz. Spark Matiz. Boshqa mashinaga barteri ham bor deyilyapti. Xullas, kelishtirib beriladi. Ishonchnoma beriladimi yo'qmi? Keyin beraman. Telefon nomeringiz? 95 kodi bilan 332 332 60 00 60 00 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Sizga pul kerakmi? Endi muammo emas. Termiz shahrida joylashgan Hamroh mikromoliya tashkilotidan siz 6 xil yo'nalishda mikrokart hamda mikrokreditlarni rasmiylashtirishingiz mumkin. Ya'ni pensioner odamlar uchun 10 million so'mgacha,
3 kishining bir-biriga kafilligi asosida 7 million so'mdan 21 million so'mgacha. Kichik savdo rastasini rivojlantirish maqsadida 25 million so'mgacha. Rasmiy daromadi bor shaxslar hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun 50 million so'mgacha. 2010-yildan yuqori yillarda ishlab chiqarilgan avtomobillar hamda 4 yoki undan yuqori qavatli uylar garov evaziga 300 million so'mgacha pul mablag'larini faqat naqd pul ko'rinishida olishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotlar uchun video ostidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Manzil Termiz shahri Yubileyniydagi Kartinka savdo markazining orqa tomonida. Hamroh mikromoliya tashkiloti Termiz filiali. Hurmatli obunachilar, oralaringizda qurilish boshlaganlar uchun Akfa eshik-romlarida optim joyini sizlarga ko'rsatib o'taman. 6 metrlik profillar kelgan, istalgan turdagi panet budka, kichkinaroq ko'chma do'konlar deymizmi? Barcha turdagi eshik-romlar, hattoki mana shunaqa pashsha o'tkazmaydigan setkalardan ham 120 ming so'mdan tushirishga qilib berilyapti. Chiroyli narxlarda. Vohidashlarimiz uchun operator yaqinroq keling. 2 qavatlik mana shunaqa laminat bo'lgan profillardan 3 qavatliklardan ham bor 1 million 200 ming so'mdan kvadratini, oddiyroq eshik-romlardan esa Akfa eshik-romlardan bularning kvadrati esa boshlanadi 550 ming so'mdan har xil turlaridan bor. Mijoz talabiga qarab, bu yerda mokr asfalt rangdagi derazalardan ham bor. Qolaversa do'konlarga, kattaroq obyektlarga surib ochiladigan eshiklardan ham bor. Batafsil ma'lumotlar uchun video ostidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bizda Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsalaringiz, chiroyli narxlarda qilib berishadi.